Prezident buzishni o'rniga boshini buzdi. Qaror chiqarib, o'zlari kelyaptilarki sindiramiz dedi. Sizlar hokimiyat vakillari bo'lib turib, qosh qo'yaman deb ko'z chiqargancha, bu yerda inson qadri uchun ishlamasdan, insonni norozi kayfiyatdagi insonlarni ko'paytirish uchun ishlaydigan bo'lsa, nima keragi bor bunday qarorlar? Amaldorga kerak bo'lib qoldimi? Bilmadim qaysi nomi insonga kerak. Odamlarni boshidan sakrab o'tishadi. Buni Buxoro viloyat hokimi. Bunga munosabatingizni siz bermasangiz, ko'rmaganga olib turib o'tiraversiz. Xalqni yashashga qolalam yo'qmi? O'zi shuni ham xalq bazorga yashayotgan, ammo nerda qimmat qiyomat. Nimaga aynan 2-ta, 3-ta odamni rozi qilolmayapsizlar, hurmatli Buxoro viloyat hokimligi? Biz Buxoro shahar hokimligiga ham borib, bu masalaga iloji boricha ijobiy yechim topish haqida yuzlanganmiz. Lekin nima sababdan haligacha bu odamlar tarmoqqa yuzlanyapti? Nimaga hokimlik shu bitta oilani rozi qila olmayapti? Bu do'konni buzilishiga odamlar norozi bo'lyapti. Butun bir mahalla norozi bo'lyapti. Bu do'kon yo'lga yoki birorta odamga umuman xalaqit qilmagan holatda turibdi. 20 yildan beri tadbirkorlik qilib kelayotgan oila endi manaqa ko'chada qolish kerakmi? Kambag'allikni qisqartirish deyilayotgan bir paytda kambag'allikni yana ham ko'paytiramizmi bunda? Nimaga viloyat hokimi, Buxoro viloyat hokimi bu masalaga hali ham munosabat bermayapti? Eshitmaganga olib o'tiribdi. Nimaga odamlarni norozilik kayfiyatini ko'paytirishyapti? Qara tushunish kerak bu narsani. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, hurmatli mutasaddi organlar, buni qanday tushunish kerak? Prezidentimiz o'zi aytayapti. Norozi kayfiyatdagi odamlarda sog'lomlashtir deyapti. Lekin bular sog'lomlashtirish o'rniga umuman norozi kayfiyatdagi odamlarni paydo qilishyapti-yu. Buni qanday tushunish kerak? Odamlarni rozi qil deyapti prezident. Lekin bular odamlarni rozi qilish tugul norozi odamlarni ko'paytirishyapti. Buni qanday tushunish kerak? 20 yildan beri qilayotgan tadbirkorlik qilayotgan binosi buzilib ketyapti odamni. Prezidentni bitta gapi bor. Ustu uyi buzilmasin deydi. Buzishni o'rniga boshingni buz deydi birinchi. Rozi qilib qo'yinglar bu tadbirkorlarni. Keyin buzsalaring bo'laveradi. Nimaga bitta oila bilan kelisha olmayapsizlar hali ham? Buni joyini buzib yorsa, qatta bular tirikchilik qiladi. Shuni o'ylab ko'rdilaringmi? Qaysidir biznesmenga joylarini bermoqchimisizlar? Shuncha odamni norozi qilib, butun bir mahalla norozi bo'lyapti bularga, buzilishiga. Nimaga aynan sizlar hokimiyat vakillari bo'lib turib, shu narsaga hali ham yechim topmadilaring? Qarab tushunish kerak bu narsani. Ana prezident o'zi gapiryapti. Odamlarni rozi qilib turib, bitta harakat qilinglar deyapti. Odamlarni rozi qil, norozi kayfiyatdagi odamlarni sog'lomlashtir. Topshiriq bor deyapti, topshiriqni ijro qil deyapti. Lekin nimaga sizlar hali ham topshiriqni bajarmayapsizlar, ijro ham qilmayapsizlar prezidentimiz qarorlarini, prezidentimiz farmonlarini? Buni qanday tushunish kerak? Hurmatli mutasaddilar, hurmatli mutasaddi tashkilotlar, qosh qo'yaman deb ko'z chiqargancha bu narsani ijobiy natijaga erishish uchun kelishish kerak bular bilan. Bular bilan iloji boricha kelishib turib, rozi qilish kerak odamlarni. Insonni qadri uchun ishlash kerak o'sha sudni qarorlari ham. Agarda inson qadri uchun ishlamasdan, insonni norozi kayfiyatdagi insonlarni ko'paytirish uchun ishlaydigan bo'lsa, nima keragi bor bunday qarorlar? 20 yildan beri soliqlar to'lab kelyapti. 20 yildan beri svetlariga to'lab kelyapti. Iltimos, rozi qilib qo'yinglar odamlarni. Nimaga norozi kayfiyatdagi odamlarni ko'paytiryapsizlar? Sizlarga shuni kerakmi? Yo shu darajada bu yer qaysidir tadbirkor yo amaldorga kerak bo'lib qoldimi? Odamlarni boshidan sakrab o'tishadi. Buni qanday tushunish kerak? Hurmatli viloyat hokimi, aynan Buxoro viloyat hokimi, bunga munosabatingizni siz bermasangiz, ko'rmaganga olib turib o'tiraversiz, kimga ishonaylik biz oddiy fuqarolar? Qanday tushunish kerak bu narsani? Bitta
Terpil odam bo'lsa qo'qaslar oldiga borgani. Bu yozadi ustimdan ertaga deydi. Lekin bir normalni odam vajlarini kimgadir aytsa, lekin uni eshitmaymiz biz. Faqat yozuvchi portalchilarni yopishdi bilamiz biz. Portal mahalla raislariga topshiriq berishdi bilamiz. Portalchilaringni yop. Umuman menga problema olib kelma deyishdi bilamiz. Ayrim hokimlarga aytyapmanmi? Lekin mana shunaqa odamlarni masalasini yechib rozi qilishni bilishmaydi. Qana tushunish kerak bu. Qachongacha bu davom etish kerak? Qachongacha bu davom etish kerak? Kim bunga munosabat beradi? O'sha odamlarga ham o'sha Buxoro shahar ichki ishlar xodimlari yordam beryapti. Ichki ishlar ko'ryapti chunki nohaqlik bo'lib turganini ko'rib turib yordam bergan. İçki işler kadınlarına rahmet, oşa Buxoro şahar içki işler kadınlarına. Ayrım kadınları oşa da turu beri turu, okur geçir turuştu. Lekin, kogenler ne bekadır oşa joyga yapışıp turu, buz buz getişi olışken. Adamını razı kılıp turu buzuş gereği, buz sayan mayla. Karşı basma, sütlü kararı var. Lekin sütlü kararı var de bu, adam üstüne sakrap utmayı diyor. Kanat şunuş gereği bunlar sana. Kaçan geçer bunlar kadar işler devam etiş gereği. Shuncha mehnat ham ko'ziga ko'rinmasdan hozirgi paytda tadbirkorni o'zini joyidan chiqarish bilan ovora bo'lyapti. Endi bu kimga kerak bo'ldi degan savol qo'yyapmiz. Kimga bu yer kerak bo'ldi degan savol. Ertaga qaysir quruvchiga berib turib, daraxtlarni ko'chirib, daraxtlarni qotiliga aylanmoqchi bo'linyaptimi degan savol bo'lyapti. Konechno bu savol savolligicha qoladi. Endi mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan iltimos qilamizki, sababi prezidentimiz shaxsan o'zlari selektorda bir necha borlab gapirib o'tilgan. Bitta tadbirkor 3ta o'rin yaratsa boshimda ko'taraman deyilgan. Endi bu yerda bolalarimni men Rossiya Federatsiyasiga jo'natmasdan mana shu yerda ushab o'tiribman men bola chaqamni. Mana shu yerda oilaviy tadbirkorlik qilinyapti. Ish o'rin yaratilyapti degan vajlarni bizga yetkazildi. Shuncha obod qilib turib, shuncha daraxtlarni ekib, shuncha sharoitlar qilib qo'yganimdan keyin meni battan haydab chiqarishmoqchi bo'lishdi degan vajlarni bizga yetkazdi. Assalomu alaykum. Hurmatli insonlar. Ana shu do'kon, biz do'konimiz. Shu yerda 22 yildan beri ishlab kelyapmiz. Ana bu vaqtga kelib bilmadim kimga kerak bo'lgan. Mani nomimga noqonuniy sudlar bo'lib, qarorlar chiqarib, men qo'l qo'ymaganman, sudga chaqirdilar, bordim. Umuman ishmadan xabarimiz yo'q. Ogohlantirish xati berdik, o'qildik deb. Bu yerga qo'l qo'ygan qo'lni ko'rsak, umuman men bu yerga qo'lam qo'ymagan, men qo'l qo'yganim umuman o'xshamaydi ham. Hech kim bu narsani qaytib ko'rib ham chiqmadi. Bilmadim qaysi nomin sokka kerak. Ana shu yerga yopishib olgan. Men bu yerdan kasal bo'lib 3tadan ham chiqib ketdim. 1 yildan beri ishlamayman. Bu yerda nomim ham yo'q. Mani nomimda emas do'kon. Baribir yopishib olganlar. Ana endi yana 23-chi yil oktyabrda kelamiz deb ketdilar. Qog'oz ustidan urib kelib, shuna o'tdilar-yu. 23-da kelamiz, ko'tarib tashlaymiz dedi, ketdi bordi. O'g'limning nomida. Mani nomimda emas, do'konim, men ishdan ham chiqqanman. Bir oilaviy korxona, farzandlarim, ayolim ishlaydi. Bitta jiyanim ishlaydi. Men umuman ishlamayman bu yerda. Qancha daraxtlar? 18 yillik daraxtlar. Teragi ham bor. Gujumi ham bor, tiki ham bor. Bular tirik jon. Mani ishxonam bir oilanib o'qib o'tiribdi. Mana ishxona ishlab o'tirgan, soliqlarni to'lab o'tiribdi. Terminal, hamma narsasi bor. Ishlab o'tirgan joyini qarang, kelib buzishga haqqi bormi? Yolg'onchiki sudlar qilib oxirgi marta bir oy oldin kelib, bu yerga xalq bilan to'qnashuv qildilar-dayu, majburiy ijro byurodagilar asosiysi Jahongir Qodirov bilan Shahzod Ochilov degani. Juda ham bir naqli bolalar ekan shular. Naqatdan hurmat qiladi, na bir kichikni. Mirzayev Mirshod deganlari ham kattalari, majburiy ijroni kattasi ekanlar u kishi. Na bir mani bironta hujjatimni ko'rdi. Qancha qog'oz chiqarib ko'rsatsam agar ko'zini olib o'tdi. O'zicha dalolatnoma tuzdi-da bu yoqda. Ana u Ochilov Shahzod degani dalolatnomaga
bize tam ondan hiç kim köy koyganı yok. Bula sudga vermoqchiydi bizani. Hammani biraz skoridan, farosh, shunaqalar qo'lini olib, o'zlari sudga berib, o'zlaricha yana o'sha nomlarga chiqqan qarorni boshqacha qilib, boshqacha ham qilganlar. O'sha gaplar. O'sha eski gaplar. Tushuq, tushuq berib kelgan beri yo'q. Bitta qaror qayta-qayta bo'lyapti. Bitta qaror qayta-qayta bo'lyapti. Muddatini o'zgartirib olib kelyapti. Tamam. O'sha bitta chiqqan qaror. Ha. O'zlarcha dalolatnoma qildilar. Bir oydan keyin kelyaptiki, nimadir sudga kelmadi deb. Bizani hech kim sudga chaqirgan yo'q. O'zlarcha qaror chiqarib, o'zlari kelyaptiki, sindiramiz deb. Qayerdan biz bu narsalarni qilaylik? Men tushunmadim, xalqni bir yashashga qo'yalami yo'qmi? O'zi shuni ham xalq bazorga yashayapti, ha, mana rizq qimmat qiyomat. Shunga ham ro'zi bo'lib yashab o'tiramiz, lekin muammo shundaki, bu qaror menga chiqqan. Bir yildan beri birga bir farzandlarimdan, oilamdan xabar olaman deb kelib chiqib ketib turaman. Bizani sudga bergan sababi ana bu yerda qamish qilingan hozir. Temir to'siq qilinglar deb mahalla raisi bo'lmasa bo'lmaydi deb uni qilish mumkin emas ekan o'zi. Yerni o'zlashtirish hisoblanar ekan. Yo'q dedi, shunday mahalla chiroyli obod bo'lish kerak deb qildi. U xarajat hasil gap emas. Birinchi suddan keyin kelib bartaraf qildik buni. Temir to'siqni yana olib to'shab, yana eskilik qamish. Agar shu qamishni qilib qo'ymasak, orqa taraflarga odamlar axlat xona bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan o'tgan ketgan Şumayda çıdı, özünün işini kılıp getirdi. Hemen çok şahsızıp, üzülü biraz koyardı, bölüp getirdi. O şu tozalegini saklat kurganımız, mahallenin o bodu giyemez mi şu? Mahallenin o bodu giyemez mi? Biz ana bittiğine maksadımız, biz ana tinç koysunlar, oylamını tinç koysunlar. Karar menge çıkan, uzun oğlumdan olmadı, oğlum işleti yaptı. Şunun için bitti niyetimiz fakat tinçlik bize. İşleşimizde yol versinler. Ana şu dükkanı egalarım, ana kızım bilan kuyovum. Şular şu dükkandan non yeb bitirgan edilar, uchta farzandlarını katta qilib. Uchta farzandni ham bular uzoqqa yubormadilar hech qayerga, Rossiyagami, boshqa chet el davlatlarga. Ana endi bilmayman, kimgadir kerak bo'ldi. Ana shu dükkanı ko'taringlar, noqonuniy. Bular ham biror Amerikadan yo'q, Germaniyadan kelgan odamlar emas-ku. Shu O'zbekiston fuqarosi-ku bular ham. Nimaga endi boshqa kishiga olib berayotganlar yo'q? Bularga mumkin emas ekan. Noqonuniy deb o'tiribdi. Hokim kelganiga ham shu gapni, menga yana uyolmaysizmi deb aytganlari menga 3 kun alam qildi. Men 70ga kirgan ayolman, nimadan uyolay? Men biror yomon ish qilganim yo'q-ku. Do'konni oldikkin daraxtlarni ham kesib tashlaydilar. Bu boshqa iloji yo'q. Do'konni olgandan keyin bu yerga qurilish qildimi? Daraxtlar ham ketadi. Har birta daraxtni o'stirish oson emas. Bu yerga bu daraxtlar uchun suv qo'yilgan, suvni puli to'langan, bularning kissasidan ketgan, bularga mehnat qilgan bular. Nimaga endi? Men iltimos qilar edimki, shu do'kon mayli, shu do'konni qurishga biz ota-ona yordam beramiz shularga. Jonimiz boricha yordam beramiz. Biz ikkalamiz ham nafaqa qo'yib, ikkalamiz gruppaga, biz ikkalamiz ham kasal otasi bilan. Lekin bu ishlar yaxshi emas. Mani qizim qancha azob yedi 2 yildan beri. Bu azobi yo'qdimi? Onasi bilan otasi ham azobi yo'qdi. Buni o'ylamas, ularning ham farzandi bor. Pullik odam odamu, bepul odam emasmi? Nimaga shunday qiladilar? Hokim kelib, yaxshi ish qilmasdan keldilar-yu, hammani nima quloqiga xuddi lag'mon ildirganday qilib ketdilar. Mani eshitsalar ham mayli. Shu gapni eshitsalar ham yana men uyolmaysim deb aytsalar ham mayli, iltimos. Men boshqa gapim yo'q. Nima odi ahvolini haqqini talab qilishi uyotmi? Ular noqonuni ish qilib uyot emas-u, odi ahvolini haqqini talab qilishi uyotga kiradimi? O'zlarga insof bersa bu rahbarlarim. Masalan, mahalla turibdi bu yoqqa, mahalla, masalan, mahalla hukumat turibdi. Nocha ahvol yuqoriga sizga shikoyat qildi. Sababi e'tibor qilmagan, muammoni hal qilib bermagan uchun bular shu yuqoriga chiqishga sabab bo'ldi-da, bularni shuna yuqoriga chiqib sizga murojaat qilishga sabab bo'lgan narsa shu bularning nimasi-da? Biz endi ana shu yerga necha yildan beri yashaymiz? 75-chi yildan beri yashaymiz shu yerga. Lekin mana shu ularni bilamiz, oy qanaqa yaxshi o'ylayotganlarini. Keyin bizani bitta nimamiz borki, mana shu uylarni qurgan vaqtda nimani inobatga olganlar. Distansiya yo'q. Birontasiga balalar chiqadi ko'chaga, plashatka yo'q. Moshin qo'yadigan joy yo'q. Shunday chiqadi moshin tagiga. Mana shu hamsoya aytadiki, men yo'zi bilan pacharamni ko'chaga qo'yganim yo'q. Nimaga? Nimagaki shunday chiqadi moshin o'tib ketyapti. Moshin ursa nima bo'ladi? A bu yerda qanaqa uy solish mumkin? Bularni magazin turibdimi? O'zlari ishlayveradi. O'zlari kerak bo'lsa chiroyli qilib soladi. Nima uchun bunga yopishadi? 2 yarim yildan beri bu bechora ayolni yig'latganlari yig'latgan.
2 yarım milyon beri. Eğer bir insoflik, diyanetli adam olsa, mürçanın oyunu buzuş mümkün olmaz. Hele ki bir insanın işlep durduğunca oyunu buzuş bunu mu dediğin? İttiğe Allah'ın olduğu borup cevap verişini öyleydi mi şuna? Her bir narsa için cevap verişimiz gerek. Bravo'nun oyunu buzuşken, bravo'nun yığlatışken, gözünü yaşını tökşken, o zor veriş için ceza olamaz hamamız. Bunca bunu azap verirler, bunca bu ayolunu yıklatardılar, 2 yarım yıla beri azap verirler. Şununla yürek kenarlarını kon kılıp yordular ki bu beş oranı. Koymayla mı işlese, bu tereklerini karan, kim östürdü bu tereklerini? Hiç kim östürgen yok, bronta cöyge bor mu şunaka terekler? Şunaka köklamla bor mu? Ekoloji himoya kıladı bu daraklarını oku. Bana beri drenaj bu. Gazlarını, turbalarını karuziyadan saklaş bu içe. Beri uykursa yopuladı, kendime buladı. Kiyin turbalar haması karuzaga uçurup gazla portlap ketadi. Aşla oşanı asrap ötürüptiler ki. Oşanı yopmastan himoya kılıp ötürüptiler ki. Yana nima kerak sizlarga? Yana nima kerak? Yana nima xohlaydilar bular? Mana qaror bo'ldi, prezidentning qarori. Для жилых зданий высот двух или трёх этажей не менее 15 метров должна быть дистанция должна быть. Дистанция будет керек. Qani distansiya? 17-22. Keyin deganki 22 metr. U tereza bilan bu tereza uyda ko'rinishi kerak emas. Avvallar domini bittasi munay qursa, bittasi munay qurgan. Bu terezadan bunday qarab o'tiradi. Yaxshi emas. Bular ovqat pishirsa bizaga hidi keladi. Shunchalik yaqinki bular nima pishirsa hidi keladi. Biz terezalarni ochmaymiz ki. Ovqat pishiribdi-da terezani yopasiz. Hozirgi qadar terezani yopasiz. Muncha yaqin qurish mumkin emas. Bera uy umuman qurish mumkin emas. Uyni quradigan imkoniyat yo'q, mumkin emas. Xalq rozi bo'lmaydi bera uy qurish. Shahardan tashqariga chiqsalar marhamat, qancha qursalar. Qancha yerlar yotibdi, quraversinlar. Ixtiyorlari. To'xtang, 1 minut. 1 minut. Romizamdan keyin. Na, shaharning chetiga chiqish uchun uylar turib tortish kerak, hamma bu yer tayyorgina joyku. Tayyorgina joyku. Shu uchun. To'xtang. Lekin biz ana shu yer uchun vasmirt budim stoyat. Shu yer uchun biz dam olamiz bu yerda kelib. Charchab kelamiz. Mana uydan chiqib shu yerga chiqib o'tiraman. 1-2 soat o'tiraman ana shu yerga. Kislorod bu yerda. Bersinlar shu yerga razrishini. Ana shu yerga razrishini bersinlar. O'zlari chiroyli qilib mana kompaktni qilib qo'yadi. Lekin ter nimalarga daraxtlarga tegmaydi. Ana uy aytdim-ku sizga, ana shu yer, ana shu uyni o'rini ana shunday daraxtlar edi. Bibi bobo uni taxlagan edilar. Ana shu uy shu yerda turmasligi kerak. Distansiya avvaldan 15 emas, 22 metr distansiya bo'lish kerak. 22 metr. 25-30 metr bo'lish kerak. Endi 22 kategoriya bundayga olganda. Bu yerda uy yo'q. Qani distansiya? Ko'rdilar, shu yerlarim daraxt chiqib qira o'ynaydi. Daraxtzor edi shu yerlarim. Biz aymiş Остановка құрамыз машина бірге оқышқа келгенде нима қыламыз деп алдап-алдап үй құрдылар. Бумайды, напас орлыш жоқ. Напас орлыш жоқ. Хамма жой бетон. Хамма жой бетон. Бачалар сілерден бітті үлтіміз. Шүнше жәнен келгенде резге қатты рахмат. Шүн кішілерге ярдан берін. Құрсында чүрайлық қыр бітті ана жерге өзлері. Майда шағына қылып. Дарақзорға тегімасынлар. Мұны құрыш әзір кәпімас, үстіріш әзір кәпімас. Bizim Bukhara'nı bir aylansayız görürsünüz. Üyme üy, 7 kadar, 5 kadar üy kurulgan, araya kirip çıkışken bir anda darak bir anda söylüyor. Hamma şey bütün. Bunu pulu bor adam satıp alıp kıladı. Adamlar için imaz, üz işi kıladı. Bu ne de ne pravilna. Doğru yapayımaz bacam. O zaman kakoyta insan buluş gerek, kakoyta razmer ana şu aralıklarını hesap kılışları gerek. Siz bitta yordam beringlar. Sizlarga biz ishonamiz lekin. Sizlarga ishonamiz. Na deymiz, пожалуйста.